hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private maniya kanali bugungi videoyimizda biz sizlar bilan internetda oson pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi mana ana sh aytib o'tgan 200 yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videoyimiz ssilkasini kopirovat qilib biz randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videoimiz ssilkasini joylaymiz va fetsh tugmasini ustiga bir marta bosamiz endi bu yoqdan conting tugmasini bossak hozirda bizaga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozir biz aniqlaydigan g'olibimiz bizadan ikki yuz rubl yutib oladilar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi user of bir f degan obunachimiz bo'ldilar stiker yozib qoldirgan ekanlar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga yutuqni tashlab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubed xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutug'larini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videonglarda ham ikki yuz rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biza videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizlani bugungi video obzorimizda yana mimi Coin sayti bu sayt orqali biz sarmoya kiritib sarmoyamizni 300% gacha ko'tarib olishimiz mumkin bu yerda ko'rib turganingizdek, sayt haqida ma'lumotlar berib qo'ygan Bu yerda ko'rishingiz mumkin sayt nima bilan shug'ullanishini yozib qo'ygan ya'ni bu yerda мы эксперт va Oblasti торговля kriptovalyuta, ya'ni kriptovalyuta orqali ishlaydi bu sayt saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyna ochiladi pastroqqa tushib sizlar sayt haqida statistika olishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, sayt ishlayotganiga 12 kun bo'ldi va u 124 million rubldan oshiq rezerv yqqan ya'ni sarmoya kiritishgan yetmish bir million rubldan oshiq уже bu saytdan pul chiqarib olishgan yana ham pastroqda sizlar oxirgi sarmoya kiritayotganlar va oxirgi pul chiqarayotganlarni ko'rib borsanglar bo'ladi uni pastda sizlar hamkorlik dasturi bilan tanishishinlar mumkin saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak uing uchun mana tepada registratsiya tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bossak bizaga registratsiya oynasi ochiladi registratsiyadan o'tish oson birinchi qatorga login ikkinchi qatorga email uch va to'rtinchi qatorga paroln yozib beshinchi qatorga tegmasdan registratsiya tugmasini bossak bo'ldi bizla saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kri veb sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi va bizarni пополнить bo'limiga o'tkazib yuboradi Sizlar bu yerdan mani sarmoya kiritgan istoriyalarimni ko'rib borsanglar bo'ladi sana soati summa statusi hammasini status yozib qo'ygan endi sizlarga hozir yonidagi bo'limlarni ko'rsatib beraman birinchi bo'limi bu bonus bo'limi bu bo'lim orqali sizlar qaysidir statsionarniy tarmoqda profilinglar yoki akkauntinglar bo'lsa post qoldirib o'sha post ssilkasini bu yoqqa joylab отправить tugmasini bosanglar sizlarga ham xuddi shu tariqa bonus beradi bonus 10 rubldan 15000 besh ming rublgacha tashkil qiladi demak keyingi bo'limi profil bo'limi bu bo'lim orqali sizlar haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi пополnitь bo'lim orqali sarmoya kiritiladi вывести bo'lmi orqali balansdagi pullarni yetsanglar bo'ladi hozir biz сразу pul ychshga qoldirib qo'yamiz pul ochishdanoldin birinchi bo'lib nastroyka bo'limiga o'tib mana bu yerdan qaysi hamyonga pul yechmoqchi bo'lsa, o'sha hamyonni сoxrnitь qilib o'tishimiz kerak o'shandan keyin bemalol mana вibt koshelek bo'limidan biz kashlogimizni tanlab ya'ni охраnить qilgan kashlogimizni tanlab pastdan summani yozib pul yetsak bo'ladi balansimizda 11904 rubl bor ekan Biz hammasini yechib o'tamiz summani yozganimizdan keyin вевести tugmasini ustiga bir marta bossak, bizga hozir галoчka chiqib kelish kerak va undan keyin statusi ождать holatida bo'lishi kerak ko'rib turganinglardek выплата успешно заказана ожидайте обработка администр degan yozuv chiqdi biza yechgan pul обработка ketdi uzog'i besh o'n daqiqalarni ichida bizani hisobimizga ya'ni balansimizga tushirib berishadi ungacha biza sayt haqida yana tanishib chiqamiz keyingi bo'limi mayi депозиты bo'limi bu bo'lim orqali sizlar o'zinglarni depozitilar haqida ma'lumot olib borsanglar bo'ladi ya'ni qachon sarmoya kiritgansizlar nechi pul statusi aktiv zakrit qachon o'chadi hammasini bu yoqda ko'rsatib qo'ygan bo'ladi bemalol ko'rib olishinglar mumkin mana oxirgi sarmoyam bugun o'chadi yana biza pul kelib tushgandan keyin srazi sarmoya kiritib o'tamiz keyingisi istoriya balans bo'limi bu bo'lim orqali sizlar o'zinglarni istoriyalarni ko'rib borsanglar bo'ladi ya'ni qachon sarmoya kiritgansizlar qachon pul kelib tushyapti qachon chiqargansizlar shu istoriyalarni arni mana shu bo'limdan ko'rib bo'ladi may рeферalлi bo'lim orqali sizlar saytga do'stinglarni chaqirib pul ishlashinglar mumkin banneri bo'lim orqali sizlar reklaмный bannerlarni olsanglar bo'ladi keyingisi mana nastroyki bo'limi bu bolim orqali aytib o'tganimdk qaysi hamyonga pul ichmoqhi bo'lsanglar birinchi bo'lib mana shu bolimga hamyoninlarni охрaniт qilib qo'yganglardn bemalol sizlar pul yetsanglar bo'ladi oxirgidagi выход tugmasi bu saytdagi profilinglardan chiqib ketish tugmasi bo'ladi endi v bo'limiga o'tamiz ko'rib turganinglardek haliham ожидает holatida endi biza videoni pauzaga qo'yib pullar kelib tushgandan keyin videoni davom ettiramiz mana ko'rib turganinglardek status hali ham ожаd holatida, saytga bir marta перезагрузка beramiz va ko'rishingiz mumkin hali ham status aжa holatida ko'rsatyapti lekin uje biza yechgan pullar balansimizga kelib tushdi bu saytda ozgina xatoligi сразу endi biz sarmoya kiritishga заявка qoldirib ham payr ham yonimizga o'tib pullar keldimi yo'qmi birgalikda tekshirib ko'ramiz пополнить bo'limiga o'tamiz birinchi qatordan biz planni tanlab o'tishimiz kerak ikkinchi qatordan sistemani tanlab o'tamiz va uchinchi qatordan summani yozib o'tamiz biz bugungi videoda yana besh ming rubl sarmoya kiritamiz bu yerda statistikani ko'rishingiz mumkin har sakkiz daqiqada yigirma ikki rubl sakson sakkiz ishlashimiz mumkin va общий şey daromadimiz sakkiz ming ikki yuz ellik rubl bol bo'ladi endi bizla bu bi yoqdan далi tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga xuddi shunaqa oyna ochiladi bizla bu bi yoqda mana shu per hamyonni копировать olib per hamonmzga o'tamiz mana peyr hayonni iсторияa bo'liga o'tdik ko'rib turganinglardek bizlar yechgan pullar balansimizga 100% kelib tushdi 11900 rubl kelib tushdi 4 rubl adashmasam komissiyasiga olib qolgan o'zi komissiya yo'q edi id tranzaksiya kodiga kiramiz, qaysi saytdan kelib tushganini yozmagan ko'rib turganingizdek, asosiysi sayt 100% to'lov jarayonida endi biz sarmoya kiritish uchun pereveсти bo'limiga o'tishimiz kerak va bu yerdan hozir копировать qilgan pea yozib pastdan summani yozib o'tishimiz kerak saytda qancha summa yozgan bo'lsak o'shani yozib pереvesti tugmasini bosamiz va ko'rib turganinglardek bizga xuddi shunaqa oyni ochiladi biz bu bi yerdan mana shu ID tranzaksiya kodini kopirovat qilib olishimiz kerak agar sizlarga bu yerdan bermasa bemalol iстория bo'limiga o'tib mana bu yerdan ham kopirovat qilib bo'ladi endi biz saytga qaytamiz mana saytga qaytdik hozir kопировть qolgan id tranaksiya kodimizni bu yoqqa yozib bu yerdan пополнить tugmasini ustiga bir marta bosamiz, bizga hozir галочка chiqib kelish kerak ko'rib turganingizdek, platej успешно prinet degan yozuv chiqdi va uje bizga kiritgan sarmoya saytga kelib tushdi bu yerdan ham ko'rib borishingiz mumkin статус успешно holatiga o'tdi endi biza myi depозиti bo'limiga o'tamiz bu yerda ham ko'rib turganingizdek, ikkita sarmoya ham hozir status aktiv holatda va ikkalasi ham har 8 daqiqada bizga 22 rubl 88 sakkiz kopeykadan pulni ishlab berib turadi mana qachon o'tishini ham bu yerda yozib qo'ygan demak ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq demak ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt ссылкаsi оpisaniy da bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytibo'tganimdek bu videoda ham ikki yuz rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak vakomentariya yozishinglar kerak Demek hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga lak like bosib kanalga obuna bo'lib mani qo'llab quvvatlab borasizlar degan umidamnkeyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling là